kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 59 test 6.4 g so 2 va 6.4 g SO3 dan iborat aralashma tarkibidagi oltin gugurtning massa ulushini hisoblang demak ushbu oksidni tarkibida 32 g gramm oltin ugurt bor va 32 g kislorod bor bu oksidda esa 32 g gramm oltin gugurt va 48 kislorod bor massasi demak 80 80 gramni ichida o'ttiz ikki oltin gugurt bor olti butun to'rt gramm oksid tarkibida nechi gramm oltin gugurt borligini topamiz bu yerda 64 to'rt gramm oksidni ichida 32 ikki gramm oltin gugurt bor olti butun to'rt gramni ichida demak qancha borligini topamiz uch butun ikki gram chiqadi ikki butun ellik olti gramm chiqadi ikkalasini qo'shaman uch butun ikki plyus ikki butun ellik olti besh butun yetmish olti gramm chiqadi besh butun yetmish olti gramm bu oltin gugurtlarni massasi ikkala aralashmani umumiy massasi esa olti butun to'rt plyus olti butun to'rt o'n ikki butun sakkiz gramm bo'ladi demak aralashmani tarkibidagi oltin gugurtni massa ulushini foizda so'rayapti bu degani o'n ikki butun sakkiz gramm aralashma 100 foiz ichida besh butun yetmish olti oltin gugurt bor bu necha foiz bu yerda esa qirq besh foiz kelib chiqadi va bu b javob degan yani.